Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Xush kelibsizlar Gulsara qizim asatlari kanaliga. Bugun men qishki salat tayyorlamoqchiman. Mana qaranglar, nimalar kerak bo'ladi bizaga. Bizaga kerak bo'ladi 2 kilo karam. Qaranglar, men tozasini sanadim hammasini. Pochoqlar oling, mana mashi turishi 2 kilo menda. O'zi retsept bo'yicha 2 kilodan 2 kilo sabzi kızıl, 2 kilo kızıl bulgur kalampiri, 2 kilo piyoz, ben to'g'rab qo'ydim hammasini. Faqat pomidorni 3 kilo qildim çünkü oldingi yili cho'tib qilganimdagi sal quruqroq bo'lib qolgandi. Bu yil 3 kilo pomidor. Mana mana shu turishi misirpkadan chiqazilgan Yusupovskiy pomidor bor, rozovoy. Hozir Yusupovskiy bilmay ishqi rozovoy pomidordan 3 kiloni misirpkadan chiqazib qo'ydim. Po'stloqni archmadim, lekin archsak bo'lar ekan. Archsam undan ham zo'r bo'lar. Kech qolib ketdim-da. Da 2 kilogram bodring. Shu qaranglar. Po'stloqimni to'g'raysizlar mana salomka, hammasini salomka qilib to'g'ram. Sabzini maydaroq to'g'radim. Karamni maydaroq to'g'radim. Mana bodringlarni jonoqa mayda qilmadim, piyozlarni ham. Bularni ko'rsang, endi bizga uksus kerak bo'ladi. 70% uksus kerak bo'ladi. Tak, uksusni 3 qoshiq katta qoshiqda solamiz. Tak, chesnok, mana chesnok. Chesnok kichi 200 gram solinglar. 2 kilo olsanglar, 2 kilodan solsanglar, mana magazinni olib kelasizlar. Mana masalan pochog'imni 2 kilo, to'g'rimi? Ana tozalamasizlar, 2 kilo, 2 kilo, 2 kilo, 2 kilo qil, hammasini 2 kilodan qilib olinglar-da, masalan. Shunda 200 gram chesnok, 2 ta bog' ukrop, lekin menda hozir bu yerda 200 gram chesnok, o'sha 2 kilo i 3 ta bog', mana bunaqa bog' mana. Kichkina bog' bor mana o'zimiz mana bunaqa bog'. O'sha bog'da 3 ta ukrop to'g'rab qo'yman. I tuz kerak bo'ladi bizga. Bo'l. Qarang, nechta narsa kerak bo'ladi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tuz bilan, uksus bilan 10 xil narsa kerak bo'lar ekan. A, yana bizga yog' kerak bo'ladi. Mana qaranglar. O'zi agar 2 kilodan qiladigan bo'lsangiz, 2 cho'mich yozilgan. Men yozaman sizlarga, xudo xolasi inshaalloh. Bo'lmasam nariga bundan oldingi qo'yganim ham bir xuddi shunaqa, o'shanda yozilgan, uni ochib ko'rarsizlar bo'lmasam roligim. Bu yerda mancha 3 cho'mich qildim, chunki oldingi safar shu men sal kamroq solib qo'ydim-da, yog'i unaqa baribir yog'i ham sal tuzuqroq bo'lsa yaxshi-da, chunki men hammasini ana pochoqsiz hisoblaganman-da. Pochoqsiz hisoblaganingizdan keyin o'zingiz o'ylayvering, mana shuni o'zidan qancha pochoq chiqib ketib qoladi. Yarim kilo, yarim kilo, mana bundan ancha chiqib qolar ekan, sabzidan pochoq rosa chiqar ekan. Shuning uchun 3 cho'mich yog'i qizdirib qo'ydim. Endi bizga yana nima kerak bo'ladi? Mana mana retsept bo'yicha tayyorlayman. Mana bunacha bu retsepti. Mana qizim, kichkina qizim, Shahnoza qizim anaqada o'qiganda nima pishiriqchilikka. O'shanda ustozi bitirishgandan keyin mana mana shunaqa retsept bering. Men buni faylga solib qo'ydim. Mana shuni ichida rosa ko'p narsalarni tayyorlaganman-da. Hamma zo'r chiqqan, mana qaranglar, chechibella bor. Anaqa ruligimni ichida mana mana bor. Lecho qizil. Yo, buni oldingi safar qilganman, buni qilmadim. Rosa ish ko'pdi buni. Mana shuni ham rosa zo'r chiqqan qilganman. Balgarka tayyorlaganman, lecho qizil balgaridan tayyorlaganman. Tak, armancha salat, qo'ziqorin qishi yo'q. Mana lechon tayyorlayman. Xullas, mana bu yerda ko'p narsani tayyorlayman. Baqlajonli salat, cho'zmalog'man pripravasi, baqlajon salat. Mana shunaqalar, mana shular hammasini shu yerdan tayyorlaganman. Ruliklarim bor. Ochib ko'rib tayyorlanglar, zo'r chiqadi. O'sha nimasi bilan tayyorlang. Endi bismillah, bizga nima kerak bo'ladi? Mana qarang, katta, mana bunaqa katta anaqa kerak bo'ladi. Mana konteynerimni tog'oram, menda konteyner tog'oram yo'q katta. Endi inshaalloh olaman, xudo xolasa. Endi sekin-sekinda sirli tog'orlarim yomon bo'lib ketdi endi shuncha yilda. Shuncha mana konteyner olganman, atiga olganman mashsa. Endi mana shu konteynerga hamma narsani solamiz. Hozir solishni boshlayman. Mana qarang. Salatim yog'sa, hozirdan yetishni boshlayman. Bismillah. Hozir birinchi solaylik. Tak, birinchi nimani solamiz? Birinchi mana shu qizil bulg'or qalampirini solaman. Mana 2 kilogram toza pesta bu. Tozalangan. Bismillahirrohmanirrohim. Yoqsa mana shu tayyorlagan salatim albatta like bosib, kommentariyalar yozib, kanalimga obuna bo'linglar.
Obuna bulmaganla. Tohoranı çeke koyamaz. Ben şu bir çetten anasını sop çıkar. Tak, yola da çıkmıyor sonra. Oldu. Bodrini solamız. Bu çe salat elbette terliyle. Cuna hükümet nasıl gitmiydi? Bu da kolaysa ona kıcı. Lekin terlesiyle maşunlar çok hazır. Anca çıkardı de. 10 ta bankam, 12 ta bankam chiqdi. Hozir esimda yo'q, aldamaydi. Sizlarni. Endi solamiz sabzini. Sabzini solamiz. Yordamchi tog'larim chiqdi, podvalga tushirib tashladim bular hammasini. Yordamchilarim bular mana hammasi. Mana qaranglar, piyoz solamiz. Endi piyoz solganimizdan keyin qaraylar, hozircha issiq yog'i solamiz piyoz ustidan. Sekin, ehtiyot bo'lar. A, qayerda chesnokni solaylik shotga? Boshqacha maza bo'lardi. Chesnokchi yana bitta galovka solsam bo'lardi, to'g'risini aytsam. Ertalab boshlaganman. Ertalab boshlab Chirchiqqa bozorga borib, qizil sabzi, qizil bulg'or qalampiri olib keldim borib. Yana nima oldim? Mayda piyoz oldim ekishga. Pomidor aldım, ukrop aldım. Bazar yaxşı değil. Atayım bazar, onayım bazar. Bismillah, kareyle. Yani ihtiyat bulamaz. Sekin sekin alıp salamak. Bismillah. Kızıp durup duyağım. Çünkü çok kızıgan yok salayım diyeyim. Bismillah. Ben bunu sıplasmazsa, çünkü ihtiyat bulup sekin sekin kıyamam. Anla. Kiyi çüp gitmesi için darıl. Hmm. Gözlerin üstten sekin sekin kıyamam. Asta asta dedi. Bismillah. Chesnoklar usta. Mana shu 3 cho'mich ovqatga yog' soladigan cho'michimiz bor, ovqat suzadigan o'zimizni. Onalarimiz o'qib shu. Mana shu cho'michni menga onam sarpamda qilganlar. Qaranglar, o'shanda ham 5 ta bolasi bilan voy hamma narsa qilishgani sarpamga. Hozir endi gap ko'payib ketdi-da. Shu onalarimiz ham kılıç diyor değil mi de? Sekin solamız. Teyge çüşüp kızıp gitmez. Teyge çüşüp bir de teyge çüşüp koruyucu. Ha yok. Yaş. Sekin. Çünkü plasmasa değil mi? Hani şimdi şuna kadar sırlı tağır ezbosa zor de. Sırlı tağır hem de hep de o ketken. Aşı varinyala kılıp, yaşlı kılıp, bilmezden kıyamız bize. Uşu varinyalarım keyin keyin kozundu pişiradigan bo'ldi. Qarab turish kerak, zire bo'lish kerak. Qaynanalar, kelinlarni urishmaydi. Bizda de ham ro'sat bo'lgan har xil voqealar. Kelinlar bilan ittifoq bo'lish kerak ekan o'zi. Mana men ham kelinimni chiqazib yorganman, lekin o'zim hozir mana qiynalyapman kelinsiz. Kelinlar boriga shukr qiling. Endi meni o'g'lim tayyor, Xudo xolasi uylantiraman inshaalloh. Endi o'g'li mana anaqa bittala bo'la boshqalar bo'la chiroyli muomala qilaveringlar kelinlar. Kelinlarga shu maslahat. Chiroyli muomala qilinglar. Bu dunyochi hammadan qop ketadi. Men hozir mana shu yoshga yetganimda agar hozirgi aqlim bo'lganda deyman, qaynam uydan chiqmas edim deyman. Qaynta qaynami, ota-onami yaxshi qarab ana kerak bo'lsa. Dodasi xo'rozlarni tutib iniga qamayaptilar. Ketishganda iniga kirgisi kelmayapti. Ushlarni tutib, ikkitagina qolgan o'zi, shularni har kuni qo'yib yuboradilar, qamaydilar, ermaydi odaga. Baqirtiribdilar. Tak, endi qaranglar. Yog'ni soldim, to'g'rimi? Endi mana ukropimizni solamiz. Bismillah. Bismillah desam bir xilda Bismillah rahmon rahim deylar. Buni anaqada Bismillah desam bo'ladi. Menimcha eshituvdim. Endi men o'zim anaqa qonun o'ylab topmaydi. Endi Bismillah deyman-da. Unaqa urishib tashlamanglar, unaqa. Men bu narsalarni o'zimga tayyorlayman-ku, to'g'rimi? Sizlarga просто shuni ko'ringlar deyman-da. Endi qaranglar, bular hammasini soldim. Endichi? Hamildorimizni qo'yamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana 3 kg roza pomidor atiga olgan 12 mingdan oldim hamildorini. Bugun borsam ana qari qiz ovga chiqdi, ketidan g'ovga chiqdi deb. Voy toba, Chirchiqi bozor nari tarafi optivisi umuman pomidorning p harfi ham yo'qdi, ishonasizlarmi?
Vay tövbe kıldım. Hemme pamildarı yok ki. Ben şu uşa bazardakiyle kiyen pamildarını alıp uyuda yapken işe çıkışına. Şu an kesin bulurken. Bir adı var panacaydı. En o derzandı borsa mutlu yok de. Kiyen bir adı almadım beraber. Panacaydan. Çırtık da yenge. Çırayla kıkı beri panayımını saldık. Mülanı saldık. Şimdi tuz alalımız. Hazır. Zaqal esle de mamına. Mam az gene gene karam sığmadı de mana bunu hem savarama. Ol deyler de. Hazır indi mün geçe. Uçta kalp da kaşığı da tuz alamız. Evet tuz emez yani uksuz. Uksuz o'zicha ikkita katta qoshiqda solish kerak. Lekin mani masalligim ko'pligi uchun uchta katta qoshiqda solaman. Bismillah. Mana qarang. 70% kusus bu. Mana qarang, to'la to'la bismillahirrohmanirrohim. Yoyib yoyib sovuraman bitta joyga mana shu pulinglar tepib qolsa aniq bo'lmas pul tegan dedi. Mana to'la to'la qilaman. Hazır bunun için. Mesela şimdi al değil de araylaştırmayayım ben. Uzun araylaştıralım. Şimdi tuz salamız. Karayla. Tuzu kaç salamız şimdi bu? 2 kilodan. 2, 4, 6, 8, 10. 12 bu ise 12 kilogram. Ye. Dur, 5 kaşık sosa meyle mi? Bismillah. Şur bu kanasa 5 kaşık. Bunu karayla. Cet oğlu kımayayım mı? Sop ko'raman, mannamizni to'liroq. Sop ko'raman, agar past bo'lsa, keyin yana solaman. To'g'ri. Sizda ham jazurmas. Mana 5 ta qoshiq soldim. Hozir endi buni yaxshilab aralashtiraman, teglarini tuzlab. Buni albatta tayyor. Qaranglar, buni hozir aralashtiraman deb 15-20 minutga mana shu o'zida qoldiraman turadi shunda yaxshilab aralashtiraman hozir teglari bilan kapkirdami pulimni tiqqim kelmayapti kapkirda aralashtiraman u manimcha anaqa yaxshilab aralashtiramanda keyin 15-20 minutga buni qo'yib qo'yaman mamilari suvli bir biriga o'tsin mazalari keyin bonkadagi joylama ungacha man buni aralashtirib olib qo'yganimdan keyin bonkalarni hali yuvmadim ertalab boshlaganman bismillah bir qo'lmandek qiynaldim bugun anchagina bozorga ham borib keldimda ichida u bozordan kelgandan keyin yana mana bitta ozgina bozor qilib keldim shuning uchun ozgina qiynaldim maydaroq ishda endi bu bir qo'lga qiyinroq bo'ladi baribir hop bonkalarni yuvib sterilizatsiya qilib qo'yaman qosqonda qilaman sterilizatsiyani ham chunki bunichi qosqonga qo'yamiz hozir mana endi yaxshilab aralashtiramanda buni keyin sizlarga ko'rsataman inshaalloh mana qaranglar aralashtirdim hozir mana qaranglar aralashtirdim shunaqa boshqacha bo'ldi oldingi safar qilganimcha quruqroq bo'lib qolgan dedi yog'ini kam solganman manimcha keyincha tuzi ham sal past bo'lgan edi keyin mana bu pomidorsi ham kam edi unaqa mana qaranglar suklarim shunaqa suklari zo'r chiqdida sizni chiroy ko'rmayaptimi sizlar shunaqa hozir ara endi bunichi bir 15 minutga anaqa so'li so'litib qo'yamanda shunaqa bonkalarda qayta qayta ikkita uchta bonka bitta bonka balki yetar bir birini to'g'izishga xudo xohlasa shunaqa xullas kalom hozir endi mana 15 minut mana qaranglar qanaqa narsa bo'ldi chiroyli chiroyli mashalloh shu hozir endi buni ustini yopamizda 15-20 minutga man bonkalarni tayyorlagunimcha dam olib turadi bu mana yopib qo'yaman iplos tushmaydi konteyner qaranglar man yapaloq mindaroqdan olsam ham bo'lar ekan lekin mana shu yaxshi hozircha mana qaranglar man kecha edida bu mana man kecha edi to'g'rimi hop mana manimga tushdi aralashtirganimdan keyin man kichkina idishda aralashtirish qiyinda iloji boricha kattaroqda aralashtirish kerakda mana qaranglar qosqonichi suv to'ldirdimda kasrtoni mana listini teskari qilib qo'ydim mana bunaqa joyi ichiga qilib endi bunga mana bonkalarni mana bonkalar to'nkarib qo'yaman o'zi suvini qaynatib qo'ydim
Suv qayna. Mana shuna qilib 15-20 ml sterilizatsiya qilaman. İnşallah. 7 banka ketadi menda katta qozon. Choqim ustida qisaylan bo'la. Men hozir bu kech qop ketganimcha hammasini bittada qozon qo'yib yuboraman. Mana qopqonni yopib qo'yaman. 15 minut qaynab turadi. Hozir anonimiz turibdi antdi. Mana qaranglar, bankalarni sterilizatsiya qildim. Keyin salatımız, ben kareyle ne mi bol salatım, kurumattımız değil, ben kareyle suyla. Maşta geçe su çıkıp gitti de. Maşallah. Al neyse ben maşta akıma geldim, maşta akışım kereydi. Anca onu da birden biri gibi boş etken ben ki. Şimdi ki, bankalaki salamız salattı. Hani, Bismillahirrahmanirrahim. Vay, bu suları çıkıp anca uzun yitilip kaldı. Hazır bunun için kaskanımda hala 5 de bankam turuptu de. 7 de ve 5 de 12 de banka camı sterilizatsiya qilamiz. Allah xohlasa. Solamiz de bankalarga. Keyin qoshiqda nasal qovaramiz. Bosib bosib. Bu mesela ne kabuk kitaps. Mana qarayla. Oğlum işten geldi, dadasıcı. Anaqa mamını ye, mamını ye. Bola de bari. 20 yaşta aşkın bu sen bola de bari. Zeki. Dada ikkalamız onu. Anaqa oturamız. Onu ye, onu ye. Mana turtta bolamla. Bittas hozir uyda. Üçtası kaynat çıkazı uçup gelişti. Aşağı sop çıkarız. Sadece kareyle az kursatama. Namısı alıyla bana. Bana. Bankanı içi nakkalarımız bana. Konum etmesiyle. Mehmet'ten savunma. Bu mesela taşıp gitti hani kaynaydı de kareyle. Aldın kısmı ne kadar çıkmıyor. Padvalda bu sık geri maaşı bitti dede. Aldın gelin koyun hap çıkıverin. Kurs deme aldın gelin kanaka çıkanın. Vay o indi geliyor dede. İkinci banka gel sorlama maşına akılıp. Yakara koyuvalarımız değil mi? Uy. Bismillah. O şey pamel darısını çe, onun gibi kamera salıyordum da. Büyülmene 3 kil. Kareyle ne mesi yaşlı değil. O zaman şu YouTube'ki kuvvet yanım yaşlıyken menge. Onun gibi ki hataları bilersiz de büyülse doğrula var erken. Şunu şey yaşlıyken. Basıp bas var ağız. Fırsatım hasılı. Yaparız. Yani solarız. Bu leskelem hamesi meşan sop çıkamaz. Bana kareyle kozkan ne ana kana aldım. Hazı kuramız. Hani kareyle çık? Kanca suyu bu. Ana hali suyu yaştır. Çünkü tuğla kuyudum de. Hatayım pas etir koyum. Yende çi bankalar koyum. Bana kareyle bankalarını kana kaman. Bana uy. Kaz kursdum. Şey tuğla kımadı bana mamitten boktur. Bismillah. Kupkağını içi yapmayan burası da kup koydum bana. Sen burak koysayken bana. Aş kupkağla içi. Ana kadeyi. Yeti de banki sığdıram suda halisi. Suyu indi ısık sekin sekin. Kareyle belen kımayımız ne geldiyle. Su çünkü ısık değil. Ha pas etir koyayım, maş pasla geçe bir pas turadı indi. Keyin sal kotarama banka sıvasın, müzdeyi de bankayla çünkü. Mana kopma bitti mana buraydı yani. Koyayım mamla, mam kırışkeleyin, yenge kırışke bilmiyim inşallah yan çıksın kudaya. Allah yüzümü yarık kıyın, üst düşmanla aldı da. Uzun kullab kodlayın, uzun bir tevekkül kıldım. Mana kapağını yapamam.
Yani karayla, mana hoz mende su kaynaganda hoz sal ısı basın 5 minutça ki o 5 minut ısı geneden ki o zeçe soğuk su ki koyu ilesile. Ben hoz banka sterilize tıkıldım ki şu an için suum ısı. Hoz 5 minut ben banka ısı ben şu ana kapas nimede yorulmasligi uchun ders ki. Keyin o'sha sal ko'taraman. Ana o'sha sal ko'targandan keyin past olovda bil qaynab turadi. Shu suvda 40 minut turadi sterilizatsiya bilan 40 minut. 40 minut siz hozir 5 minut issin bankalar. Keyin o'sha 40 minut yantira. Hozir mana kechqurun 10:30 bo'ldi. 5 minutcha 10 minutcha tursa 10:40 bo'ladi. Keyin shunda 9 u 11 u 20 da olar ekanman. Xudo xolasa inshaalloh. Doğru. 11 ve 20 de olama. Hazır yani bir adı bankalarım var. Bana kareyle halı kanka var yani bana. Ben. O zaman şunu hemen sıksa buldu. 5 de bankam var. Sırzat takılın mı? Hazır söyleme şöyle gibi bulanayım. Terle koyamam. Bana kareyle tez ura bulsun dipçe. Bana kareyle tez ura bulsun. Mamingem 3 de banka koyup koydum bana. Kareyle üstünü yaptım ben. Kaynayıp durdu. Bu yam ucu bu kaldı. Hazır bu 10 min kaynası bunu olama. Kapağını yap koydum diye bunu. Anakı. Kapağını yaptım. Bunu alayım mı? Ben şu bu içi şunu da soğuydu da suydu. Şunlar içi kaladı. Su bile. Kim bunu yapmayayım mı? Yani hazır 10 min yani türgenle ki bunu yaşla burayım. Burayla bu. Bana açılmayan kılıp. Yaşla anakı kılıp. Şunu da kaladı bu. Burayıp koyulgen buldu bu. 10 minutdan keyin bu prosta gazni o'chiraman, olib qo'yaman, stol ustiga, taxtaning ustiga o'sha yerda turaveradi, ustini yopib qo'yaman. Mana bunday qilib yopib qo'ydim-da. Mana shunda turibdi, qaynab. Endi qozqondagi bo'ldi vaqti, bemalol уже 40 minutdan ham oshiq bo'ldi. Bismillah, mana endi ochaman. Ko'ramiz nima bo'ldi. Hoş kuramız bu nima bo'ldi? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım o'zing qo'llab-quvvatlagin. Bismillah. Hammasini olaman-da, yana 5 ta bankam var, onu qo'yaman, o'rtoqlar. Bugun bayram, xudo xolasa inshaalloh. Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Siz qilib o'tdim. Qachon? Hoz hammasini olaman buni. Maslagacha qosqon suv qanaqa qaynagan ko'rsatmoqchiman mana. Mana mana shu aqib qaynab turdi. Ko'rdinglarmi? Buni qopqoni yopgandan keyin sal tezroq qaynaydi-da. Qopqon yopiq turdi, yaxshigina qaynagan. Mana shunaqada qaynatinglar 40 minut. Hozir mungacha yana mana bor. Mana qo'yamiz bular. Eskurs. Mana qaraylar mana. Ko'rdinglar? Mana bunaqa suv qo'yib qo'ydim. Bu nima suv hozir aytaman. Ana idishda rosa qolib ketdi-da, ana eng shirin joylar. O'shanga ozgina bir piyolagina qaynagan suv qildim-da, chayib-chayib, mana shuni to'zi qo'yib qo'ydim. O'zini ham suv rosa ko'p bo'lgan. Ha, buni ham mana sal yopaman-da, bunaq qil, mana qattiq qilmasdan. Qosqonga joylayman. Kastrulkaga qo'yganim bu yerda ko'payib ketdi-da, bonkam. 7 ta 7 ta ketadi. Mana Mana qajah to'la qilmadim chunki bu qaynagandacha ko'tariladi-da. Hammasi hozir qosqonga qo'yaman bular. Mana sarpal yopib og'zini tayyorlab qo'ydim. Mana. Biz qosqonga qo'yaman bular. Bismillah. Listda og'masligi uchun har xil qilib qo'yamiz. 3 ta qotdi. Ve 2'de 0.5'im var. 0.5'im koyuyoruz. Bu yeni bunun için yani üstünü yap koyuyoruz. Sekin o şey pes oluyor da hazır bir 5-10 min kızı diyor bu anki. Ki ondan ki hemen hazır 10 tekem 12 bıktı değil. 12'den ki hesaplayayım. 12'yi 40'da anaka olamam bunu. Kuda halisi inşallah. Mamı hazır 10-15 minden ki uçuramam bunu suunu. Mamı anaka ana. Mamı 10-15 minutda o'chiraman. 10 minut ko'pida. Chunki buni ancha kech qo'ydim-da, sterilizatsiya qildim. Qarasam bankam yetmadi tayyorlagan. 12 ta banka tayyorladim.
Ondan keyin yana 2 ta, 4 ta banka tayyorlab, hammasini sterilizatsiya qildim, keyin buni qo'yib qo'ydim. Mana qaranglar, 7 ta bankani oldim. Hozir ko'ramiz, qani bismillah. Yopmaganman, mana qaranglar qanaqa bo'lmoq. Ko'rdinglar? Ha, buningcha salpa artib yuboramiz endi. Bismillah. Endi bilan sekin joylaymiz. Mana zakupka qilamiz. Issiq hammasini buraymiz. Artib yuboramiz. Bismillah. Mana antlamda artib yuboray buni. Bismillah. Kech bo'lib ketdi endi. Bismillah. Ha, soat 12 bo'ldi, 5 dakika. Hozir. O'sha ham qolmadi-da, qaranglar, mana mashinani olib chiqaveraman men. Tayyor sho'rva bo'pti o'zi ham. Voy, issiq banka, ehtiyot bo'lib bekitish kerak banka. Unaqa. Sinib ketmasin. Qatti qirsillatib buramanglar, sekin buringlar. Bismillah. To'nkaramiz. Yangi krishkalar ishlatyapman. Chunki eski krishkalarim ana charchabdimi deyman. Hammasi bir ahvol bo'lib ketibdi. Buni ham oldingi yili oluvdim, lekin krishkalar. Minut turdu. Endi bilmayman, xudo xolasi yaxshi chiqdi menimcha inshaalloh. Alloh ham o'zi qo'llasin. Bugun ja anaqa yaxshi xotin bo'ldim desa. Bozorlarga ham borib keldim erinmasdan. Tak, qo'ydim. Mana qo'yamanmi? Mana to'g'ri kerak. Amalda bir narsa qilaman. Boya aytgan gapimga yana Gulnora opam kelini yaxshimas ekan. Mayli, endi ularni chiqazganim, men o'g'li va yenni. O'zi ular anaqa bo'lgan. Nima deydan? O'zi kelgan zoti 10 kundan keyin Buxoroga ketishgan. Shuning uchun ular kelinim xudoga shukr yaxshi. Mana shuncha kelin bo'lib, hali yuzimga qarab gap qaytarmagan kelinim xudoga shukr. Bir xil kunlari urushgan mana. Endi qaynana bo'lganki urushadi de qaynanalar. Urushasiz ham, dakki ham berasiz, lekin ko'proq yaxshi muomala qilishga harakat qilaman. Ne deganda, o'zimni qizlarim bor. Ular ham kelin. Unaqa qilavermayman ha deb. Bilmayman, o'zim unaqa qilay bo'ladi. Prosta aytib qo'yaman. Yo'lingizdan sal chetga chiqib qolasizmisan? Ha, oyijon deb qo'yadilar o'zlari. Shu. Unaqa ha deb turtkilab ana qilaman, chunki o'zimiz ham yosh bo'lganmizda. Keyin o'zimni olaman shunaqa edilar. Kelinlarni xudo bexudo hech ham turtkilamas. Qaynonamni ham shunaqa edilar-da. Hozir zakirib olaman. 20 yoshimda kelin bo'lgan bo'lsa, mana 19imda turmushga chiqqanman, 3 oydan keyin 20 ga to'lganman-da. Mana qarang, qaynanam o'tganlarga 3 yil bo'lgan bo'lsa, joylar jannatda bo'lsa oyijonni. Mana zakirbat qilaman. Bir marta ham voy unaq qibsiz, voy munoq qibsiz, hech ham urushmaganlar-da voy. Prosta ko'zlaridan o'zi bilardim. Xafamilar, jahllar chiqdimi, ensalar qotdimi? Nega ensalarini ham qotgan hech qachon qilmasdilar oyijon. Shunaqa edilar voy. Hech ham mashhur agar oyim bilan mana 30 yil yashagan bo'lsam, oyijon bilan mana kelin bo'lib anaqa ko'z teyman. Bir marta ham voy sen unaqa ensam unaqa hech ham urushmagansiz, to'g'ri. Qayni bo'yinlarim bilan shunaqa. Hech ham, chunki mana 5 ta qayni
ikkita qaynigachim, uchta qaynisinim, bitta qaynisinim olamini o'tdilar, Nigoraxon. Oxiratlari obod bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin. Yaxshi edilar juda ham. Unaqa anu sammanga borib urush janjal qilmagan, Xudoga shukr. Allohga hamd sanolar bo'lsin. Şu endi bir-birimizi tushunib yashaganmiz, yaxshi-da. Shuning uchun ham balki men ham endi boshida yangi kelin bo'lganda kelinimga men ham bir-ikkita endi mundoq qiling dedim. Hozir uncha-muncha aytolmayman. Prosta yaxshi yashasanglar bo'ldi bolam bilan. Urushmasdan tinch bo'lib, bolalaringiz sog' bo'lsa bo'ldi deyman. Qaraylik, mana buningcha o'rab qo'yamiz endi. Issiq qilaman mana. Qo'l ushasam kuya. Hozir anka javob qildim. Kravatga ko'chaga kirib, rosa kun issig'i. Bugun shunaqa issida, shunaqa vay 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 vay. Buni tayyorlagunimcha o'zim tayyor bo'lmadim. Nasi salatga aylandim o'zim ham. Qaraylik qanaqa chiroyli. Mana. Erinmasamchi, ertaga oxirini kunduzi qo'yarman-da. Anaqa ko'rsataman. Agar astatga olningilgan bo'lsa-chi, ko'rsataman. Deman qaraylik qanaqa. Suyuqqina bo'ldi bunisi. Olningilgim sal quyuqroq bo'ldi. Ma'mullari kamroq edi suvqilar. Hozir endi meni kalavatga to'nkaraman-da, o'rayman mana. Hali yana mana bitta bir anini voy mana o'chirdim. Mana kastrulka degini ham suvgandan keyin olaman endi unichi olish qiyinda hozir. Suvdan olsam faqat tiy tashlarmasin deyapman shuning uchun. Mana ularni hozir aniqib qo'yaman. Suv oqmasa bo'ldi. Suv oqib sharmanda qilmasin mana. Shuncha mehnat ertalab nechida boshlaganman mana xudo xolisa 12 bo'ldi. Hali 1 da xudo xolisa dam olaman ham inshaalloh. Mana hozircha kastrulkani unga qo'yamiz deb mana ustini yopib qo'yamiz. O'zini issig'ida hozir ko'ringchi. Yaxshi, o'zini issig'ida mana mana shu suv sovuguncha turadi bu bo'ldi, olmayman. Mana shunda turadi. Ustiga mana tashab qo'yamiz, turaversin. Bo'ldi. Bunisi bo'ldi. Endi hozir yana 3 litr, 4 litrimiz bor. 12 va 40 ta uni o'chiraman inshaalloh. Bo'ldi, qolganini ertaga-ertalab sizlarga ko'rsataman. Xudo xolisa. Bu savollaringiz bo'lsa, savol berasizlar keyin menga. Kommentlarda yozarsizlar. Minnatdorman. Chunki uje kech bo'lib ketdi, ko'p narsani aytmadimmi bilmayman. Uzr endi. Mana qaranglar, 21-yil yopganim mana. Mashu bor rolik. Sabzavotlardan chiroyli salat. Prosmotri ham ancha katta bo'lib qoldi buni. Hozir esimda yo'q. Qaranglar, bu qanaqa bo'lganda mana bu. Mana changlari bilan turibdi mana. Ko'rdik. Hozir artib olish kerak buni. Mana. Buchi. Mana oldin yil tarlaganim ko'rdinglarmi qanaqa mana suvsizroq quruq bo'lib qoldi-da. Aynan bu yilgini ko'ringlar hozir ko'rdimi? Suvlarni ko'rmasdan mamichi sal tushib qopti hozir mana. Mana buni qaranglar-da, buni qaranglar farqini mana. Bilmayaptimi farqi? Mana mamo bu yilgi suvli bo'lsa bari boshqacha-da, anu mamilari ham yumshoqroq bo'ladi mamichi. Sal quruq bo'lib qolgan mana oldingi yilgim bu. Bir xil salat, lekin rangi sal ikki xil ko'rasizlarmi? Ikki xil bo'lib turibdi rangi mana. Mana oldingi yildan qolgan nechinchi dram? 21-yil nechinchi dram? Kecha ko'rdim reisni. Kecha dodasiga ketsam topa olmayman dedilar-da, tushmadilar. Shundan qolib ketdi mana. Qaranglar mana. Bu yilgi. Bunisini sabzisi anaqa. Sal ko'proqmi? Yo, endi shuti tushganmi? Mana. Endi mana mana salatim ham bor edi-da. Qaranglar, mana shu salatdan ham tayyorlaylar. Bundan bor edi. Bu ham rosa zo'r chiqqan. Qaynisinimni qizi yeb yoqtirib qolib. Rosa yoqdi keni. Shu salatingiz qizimga edi. Bir kelgan shondi, yana berib yubordim. 2-3 martalab olib bordim. Bu yerda hech narsa yo'q menimcha. O'zicha hozir aytaman, baqlajon, qizil bolgari menimcha, ip piyoz dur balki. Buchi baqlajonimdan salat bo'lsa kerak. Bunaqadan ikki xili bor. Unisi ham rasa zo'r chiqqandi. Katta qizimga yoqdingiz oyi va shishi zo'r chiqibdi unisi dur. Unichi anaqa qilib tayyorladim unisini. Baqlajon bitta qaynatib olib,
sal suvunu oqizib tarlaganman dumaloq baqlajonni adashmasam katta qizimga o'rasi yo'q bu ham mana bitta qop ko'p yopuvdim deb bo'ladi arosi mana mamindan ham shu bitta mana shu qopni bitta bu qopni mana tashlamayman xudo xohlasa bu yilga boramiz hech narsa qilmaydi lekin oldingi yili ko'p yopuvdim bonkalarni bu yil hali qilmadim man bilan hali issiq lekin ochdim mana bu turiga shunaqa mana ittifoq krishkalari atti batti qo'yyapman endi baribir chang bo'ladi deb yotvordi iloji yo'q chang bo'lmasdan pardalarni qilishim kerak mana shundan ham tayyorlanglar kanalimda bor rosa oson ham zo'r bu rosa yeyishli bo'ladi baqlajonni yaxshi ko'radigan qaranglar buncha ovqatga ham sovuraversanglar bo'ladi tayyorlasanglar mana buni oshlar bilan shundoq o'zini hamchi bir xillarda ochsanglarchi yeyish shunaqa yeyishli bo'ladida mana mana qarang sabzilari hali aniq tayyor bo'lmadi buni a buniki уже mana ichida turganda o'lgan sabzilarni ko'ryapsizlarmi bo'lmasa buni hamchi 45 minut shunaqa tayyorlab endi tayyor bo'ladi turib xudo xohlasa yuzim yorug' qilsin ishqilib mana sizlarga rolik rosa ko'payib ketdi ikkiga bo'lib olaman bilmayman nima qilaman issiq hali voy mana bu вообще issiq ekan o'rtasida turganlar yomon issiq deb hali ham mana qaranglar mashalloh bilmayman bittasini ochsamchi ko'rsataman o'g'lim hali ochadi уже nechta bonkani ochib tashladi kichkina bonka chiqdi xullas 13ta 1 litrli va 2ta yarim litrli hammasini ko'rdim oqmagan mana bu yerdan mashalloh ishqilib yaxshi tursin endi shuncha mehnatimga yarasha ko'z tegmasin mashalloh hammanglarni alloh uchun yaxshi ko'raman sog' salomat bo'linglar vatanimiz tinch bo'lsin farzandlarimiz hammasi sog' salomat bo'lsin nima degani faqat yaxshilik tilayman hammaga keyingi roligimda ko'rishguncha deyman roligim yoqqan bo'lsa layk bosib подписаться qilinmagan bo'lsanglar подписаться qilib kommentariyalar yozib yuboringlar bir narsa savollaringlar bo'lsa yoki sizlar qanaqa tayyorlaysizlar buni qaranglar issiq hali issiq qanaqa mashalloh assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh